o'tgan darsimizda dayuslar haqida gaplashgan bo'ldik hamda ayollarning kiyimlari haqida kasiyotin oriyat payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganlaridek kiyimli yalang'och ayollar haqida payg'ambarimiz aytgan hadislarni dars qilgan bo'ldik alloh subhanahu va taolo qur'onda billah fi va la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil astabubillardeb marhamat qildi ayollarga o'z uylaringizda barqaror bo'linglar ya'ni besabab uylaringizdan tashqariga chiqmanglar magar biron hojat uchun chiqqanlaringizda esa ilgarigi dinsizlik davridagi yasan tusan kabi yasan tusan qilmanglar ushbu oyatdan shunda xulosa olamizki ayol kishi behojat zaruratsiz ko'chaga chiqmasligi alloh subhanau va taoloning buyrug'i sahih hadislarda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan mana ibn abu sufyan roziyallohu anhu aytadi inna rasulullohi sollollohu alayhi va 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 harrama sabata inni uballighukum zalik anhu imom ahmad muslatlarda keltirilgan sufyan aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vassallam bizlarni yettita narsani qilishlikdan qaytarganlar va men ham sizlarga ana shu narsalarni yetkazaman va shu narsalardan qaytaraman deb qaytarilgan yettita narsadan bittasi tabarruj tabarrujni aytgan tabarruj nima endi darsimiz davomida tabarruj deb ketamiz tushunib olveringlar nimaligini tabarruj ayol kishi ko'chaga avratlarni yopmasdan yasan tusan qilib chiqishligi tabarruj deyiladi shuning uchun olloh taolo da johiliyat davridagi yasan tusan kabi yasan tusan qilmanglar johiliyatdagi tabarrujda de nima aytilari ekan ana shu oyatni sharhida keladi johillar arablar makka mushriklari ayollari taqinchoqlarini quloqiga, bo'yniga taqib boshidan Romal ro'mol solib ro'molini jag'idan chekmas ekan ana shu bo'yinlari, avratlari va taqinchoqlari ko'rinishligi uchun ro'molni tashar ekanda oldini bog'lamaganligi uchun shu narsani tabarruj deyishar ekan johiliyat davrida boshida ro'moli bor jag'idan chigmaganligi uchun tabarruj bu abratini deb qilinyapti endi hozirgi kunda umuman ro'mol o'ramayotganlar haqida gapirmasak ham bo'laveradi u davrdagi johillikdan ko'ra ularni tabarrujidan ko'ra hozirgi tabarruj qattiqroq bo'lib ketyapti olloh saqlasin alloh taolo qur'onda ushbu oyatlarda siz bilan bizga shunday deydi Abiha, la bil fahşa, ma la ular qachon biron buzuq ish qilsalar ota bobolarimizni shunday holda topganmiz buni bizga olloh buyurgan dedilar ayting ey muhammad alayhissalom olloh hech qachon bunday buzuq ishlarga buyurmaydi olloh sha'niga o'zingiz bilmaydigan narsalarni aytaverasizlar kitobi sunnatga xilof bo'ladigan bo'lsa oyatga hadisga teskari bo'lib turgan paytda ota bobomizn qilgan mana shu ishini to'g'ri emas deb aytishimiz kerak bo'ladi bu oyat nima haqida nozil bo'lgan johiliyat davrida kabatullohni mana mushrik arablar ibrohim alayhissalomni shariatidan qolgan hajni qilishar edi arafotda turishar edi minoda turishar edi mushrik bo'lsa ham haj amallarini ba'zi rukunlarini qilishar edi kabani tavob qilishlikda qurash shunday bir hukm chiqargan kabani tavof qilishlik faqat qurayshdan olingan kiyim bilan bo'ladi chunki tashqaridan kelgan arablar aroblar o'zlarini kiyimi bilan kelar ekan sizlar deyishadi Quraysh. Kiyilgan kiyimingizlar bilan gunohlarni qilgansizlar bu nopok kiyimlaringizlar bilan tavof qilishlik mumkin emas faqat Qurayshdan olgan kiyim bilan tavof qilasizlar kimni puli bo'lsa Qurayshdan kiyim olib yangi kiyim bilan tavof qilar edi endi kimi kiyim olishlikka mablag' bo'lmasa yalang'och tavof qilardi erkak ayollar bu kavbani yalang'och tavob qilishlik abu bakir siddiq roziyallohu anhu hijratni to'qqizinchi yilida haj qilgani ketayotganda tavba surasidagi oyatlar bilan kavbani tavob qilishlik yalang'och tavob qilishlik umuman mushriklarni haromga yaqinlashtirishlik man qilindi shuning uchun ayollar tavob qilganlarida ko'proq tunda tavob qilishar edi kiyimni yo'qligidan yalang'ich bo'lganligidan bizga mana shu ishni ota bobolarimizdan qolganligi uchun amal qilamiz ya'ni bu ishlarni ota bobomiz qilib kelgan biz ham bularga ergashamiz undan tashqari olloh bizga shu ishni buyurgan deganda yani de olloh javob berib aytyaptiki muhammad alayhissalom ayting olloh bunaqa faxshga hech qachon buyurmaydi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam imom buxoriy va muslim sahihlarda keltirgan hadisda shunday deydilar har bir odamga dedi rasululloh alloh taolo har bir odam bolasiga zinodan bir ulush yozgan shu zinoda qiladi albatta zina ayni an ko'zning zinosi qarashlik nazar qilishlik va zina lisani vtilni zinosi gapirishlik والنفس تتمنى وتشتهي يصدق ذلك كله او يكذبه nafs xohlab kuksab turadi zinoda lekin farz shu narsani tasdiqlaydi zino qilishlik bilan ko'z zinosini ham til zinosini ham yoki ya bekor qiladi o'zini zinodan tiyishlik bilan ko'z zinosi til zinosi quloq zinosi qo'l zinosi bor bular lekin inson zinodan o'zini saqlar ekan ularni hammasini bekor qilgani ma'lum bo'ladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamdan keltirilgan hadis fatqulboriyda keltirilgan bu hadis ala qawmin rihaha fa diqqat qilamiz upa ellik atir upa sotadigan odamlar bo'lsa yoki olib berayotgan odamlar bo'lsa ayollariga qaysi bir ayol o'zini xushbo'ylab atir sepib hidini xushbo'y qilib bir qavmni oldidan o'tib ular hidlashlik uchun oldidan o'tar ekan bu ayol zinokoredi aql upani eri uchun qilish kerak ayol kishi ko'chaga chiqayotganda seppasdan chiqib ketishligi kerak chunki bir nomahram erkakni oldidan o'tar ekan hidlab orom oldimi hididan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam zinokor deyapti shu ayolni ajib bizda uyida chachmaydi chiroyli kiyimini zebi ziynatini taqib kuyovini ishdan kelishini bir bayram deb kutib olmaydi aksincha ko'chaga chiqib ketayotganda haligi narsalarni kiyadi yoki haligi narsalarni ustiga sepadi tabarruj tabarruj nima edi avratlarni ochib yasan tusan qilib ko'chaga chiqishlik tabarruj insonlarning hayotida musulmonlarni hayotida fahshni ko'payishiga zinoni fosh bo'lishligiga sabab bo'ladigan ishlar ya'ni, yani mana shu qilinayotgan kichkinada ko'rinayotgan ish o'zi kichkina emas bu zinoga olib boradimi oqibatida demak boshlanishi ham kichkina emas bu narsani oxiri katta halokatga olib borganligi sababli avratlarni yopiq turishligini Alloh taolo xohladi avratlarni ochilishligini shayton xohladi Alloh taolo odam alayhisolamni jannatga kiritar ekan aniq aniq aytdi ey odam bu iblis seni dushmaning mana ayoling jannat sizlarga xohlagancha yashanglar faqat bitta daraxtga yaqinlashmanglar daraxt bitta man qilingan dushman bitta bas odam bilan havo undan yeyishlari bilan avratlari ochilib qoldi va o'zlarini jannat yaproqlari bilan to'sa boshladilar odam parvardigorga osiy bo'lib yo'ldan ozdi boshqa oyatda alloh taolo aytadi bas aldov bilan ularni tuban holatga tushirib qo'ydi o'sha daraxtdan totib ko'rishlari bilanoq avratlari ochilib qoldi va o'zlarini jannat yaproqlari bilan to'sa boshladilar e'tibor bering odam alayhissalom mevani yegan paytda yemasidan turib avratlari yopiq edi alloh Allah, taolo o'zi bilgan libosni kiyintirib qo'ygan edi endi man qilingan narsani yedi avratlari ochilib qolgandan keyin jannatdagi daraxtlarning yaproqlari bilan avratlarini to'sa boshladi Biroq o'rgatdim odam alayhissalomga uyat bo'ladi dedimi yo'q nimaga to'syapti insonni fitratida tabiatida qonida tomirida de, hayo degan narsa bor hamma insonda. mana shu yani hayo masiyatni qilaverishlik bilan qilaverishlik bilan umuman ko'tarilib ketadi insoniylikdan chiqib ketadi bo'lmasam odam alayhissalomni biror uyat qilgani yo'q avratini to's degani yo'q demak insonning tag tomirida zaminida fitratida hayo bo'ladi endi qaysi bir inson tabiatidagi shu hayot yo'q qilar ekan insoniidan chiqib ketibdi rasululloh sallallohu alayhi vasallam quyidagi hadisda shunday marhamat qiladilar imom ahmad sahihlarida keltirilgan. Salasatun sahirlarida keltirilganya'ni rasululloh aytyaptilar uch kishi haqida so'ramay qo'yaveringlar ya'ni halol bo'lgan ular mendan so'ramaylar. Rajulun va va so'ramanglar asiyan. jamoatdan tarq ajrab jamoatni tark qilib imomiga osi bo'lgan va mana shu holatda o'lib ketgan kishi jamoatga qo'shilmaydi imomiga boshlig'iga itoat qilmaydi mana shunday jamoatdan ajralgan holda osi o'tib ketgan kishi haqida mendan so'ramanglar deyapti rasululloh mahallaga qo'shilmaydi masjidga chiqmaydi hech kim bilan aloqa qilmaydi o'zi o'zicha yashaydi to'g'ri qiladiedi birxililar hech kim bilan ishi yo'q xotirjam Noto'g'ri. xo'jayinini ruxsatsiz chiqib ketgan qochib ketgan qul yoki cho'ri agar shu holatda o'lib ketsa bu ham halok bo'lganlardan bu haqida so'ramanglar deydi rasululloh sallallohu alayhi vasallam hamda uchinchisibir ayol eri dunyo hojatlarini hammasini qondirib qo'yib ehtiyojlarini qilib qo'yib safarga ketgan bo'lsa yoki g'oyib bo'lgan bo'lsa ko'chaga chiqishlikka hech qanaqa ehtiyoji bo'lmasdan turib tabarruj qilgan holatda ko'chaga chiqqan ayol ham halok bo'lgan men mendan u haqida so'ramanglar deydi rasulloh unini yog'ini go'shtini yemoq ichmog'ini ko'chaga chiqadigan ehtiyojini hammasini qondirib qo'yib ketgan erkak kishi lekin shunday bo'lsa ham ko'chaga tabarruj qilgan holatda chiqadigan ayol halok bo'lgan mendan so'ramanglar deydi qancha qancha akalarimiz tijorat bola chaqa tirikchilik maqsadida safarlarga ketgan bo'lsa shularni uyda qolgan ayollari mana shu hadisdan xabardor bo'lib qo'yishligi kerak hojatmi behojatmi ko'chaga chiqomaslik kerak inson o'zi biladi qachon chiqishlik zarur qachon chiqmaslik zarur va qfiua deyapti alloh taolo uyinglarda mustahkam o'tiringlar chiqabormanglar deyapt tabarruj alloh taoloning la'natiga olib boradigan ishlardan chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam la'natlangan ikki toifani aytganda kasiyatun ariyat kiyimli yalang'och ayollar deb aytgan kiyimli yalang'och ayollar ki, deganda aytdikki, ustida kiyimi bor lekin turq tarovatidan yalang'ochdan ko'p bittaroq yo bu kiyimni nafsligi uchun yalang'och deyilyapti badani ko'rinib turibdi yoki torligi uchun o'tgan jumada biz bunaqa kalta kiygan tor kiyganlar emas hijob deb kiyayotgan opalarimizni kiyimini gapirdik hijob deyayotgan kiyimi uzundir qalindir lekin torligidan hijob deyilmaydi u tushunaylik akalar savdogar akalar o'sha kiyimlarni olib kelayotgan akalar qaraylik nimani olib kelyapmiz biz savdogarlar nimani olib kelsak odamlar kiyaveradi odamlar ajoyib bo'ladi moda deb qo'ysaniz yangi narsa desachi umuman kulgili narsalardan kiyib yurishibdi de. ha desa Maş hamma kiyyaptida shundan. musulmon odamning o'lchovi bor ramkasi bor u o'tish kerak bo'lmagan chizig'i bor o'g'il bolalarning ahvolini ko'ring ba'zilari nafaqat ayollarni kiyimi togr erkaklarn ham kim kiyim bo'lib ketyapti ruku qilsang hayo qilasan orqasida turgan Kiyimlarni qaranglar namozxon odam namoziga munosib bo'ladigan kiyim kiyish kerak ukalar uchiroyli bo'lsanglar moda bo'lsanglar olib kiyvuish kerak emas musulmonmiz biz rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar uchta odamga alloh taolo qattiq g'azab qiladi olloh eng g'azablanadigan kishilar uchta birinchisi mulhidun fil haram haramda turib masjidda haramda turib xudosiz bo'lgan odam ollohni qattiq g'azabiga qoladi İkincisi, fil islami ikkinchisiislomda turib musulmon bo'lib turib johiliyatni sunnatlarini bo'lishini xohlaydi mana shu kishiga ham alloh taoloning g'azabi qattiq bo'ladi islomni tanagandan keyin musulmon bo'lgandan keyin haq bilan botilni ajratgandan keyin johiliyat davridagina sani ko'ngl kusaydigan bo'lsa o'zi asli e, iymonni halovatini kim topadi deganda uchta shart taytgan payg'ambarimiz johiliyatga qaytishlikni xuddi o'tga qaytishlikni yomon ko'rgandek eslab hijolat bo'lib ketadi u orzu qilish emas uchinchisi bir kishini qonini nohaqdan to'kilishini xohlayotgan kishi bunga ham alloh taoloning qattiq g'azabi bo'ladi mana shuncha hujjat dalildan keyin ham tabarruk qilib ko'chaga chiqishlik aqlli mo'minaning ishimi mana shuncha hujjatlarni og'ir hadislarni eshitib turib ham ayollarni mana shunday holatda ko'chaga chiqarib yuborishlik aqlli erkakni ishimi moshinada o'tib ketayotgan bo'lsa qars etadi bo'ldi ketdingiz ayol qanaqa yuribdi ko'chada peshinda o'qidingizmi shomda o'qidingizmi onangizni duosini oluvdinizmi alam qilib qoladi akalar ukalar biz bu majlisda o'tirganlarni u ayollarni tabarruj qilib ko'chaga chiqaradi deb o'ylamaymiz chunki ollohni zikrini eshitayotgan odam ollohdan qo'rqadi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan quyidagi hadisni o'qiymiz imom ahmad mustatlarda keltirgan sahiy hadisqaysi bir ayol erini uyidan boshqa bir uyda kiyimlarini qo'ysa lloh bian o'zini o'rtasidagi pardani yirtibdi mana shu hadisni sharhlagan muhaddislar aytishadiki avratini o'zini eridan boshqa nomahram erkaklarni oldida ochgan ayol alloh bilan o'zini o'rtasidagi pardani yirtibdi degan avratni bilasizlar biz endi niqob demaylik yengilrog'ini aytaylik mana shu yuzi bilan kaftini aytaylik shundan boshqa a'zosini nomahram erkaklarga ko'rsatgan ayol olloh bilan o'zini o'rtasiga pardani yetibdi deyapti ollohni rahmi kesin. <Sessizlik> <Sessizlik> Ma min fa bima kasabat kelsinnima musibat yetsa boshinglarga eyapti alloh o'zinglarni qo'linglar bilan qilgan ish tufayli yetadi baraka yo'q bo'lsa uyda uyda shirinlik yo'q bo'lsa oilada kelishmovchiliklar ko'p bo'layotgan bo'lsa qaraylikda bari kimdan ixtisodni yomonligidan emas mana shunday oyatlarni mana shunday bir og'ir hadislarni eshitgandan keyin ham mo'min ayol o'zini tabarrujga chiqishlikka tabarruj bilan ko'chaga chiqishlikka yo'l beradimi har bitta erkakka qildi mo'min erkaklarga ey mo'minlar sizlar o'zlaringizni va ahli oilalaringizni o'tini odamlar va toshlar bo'lgan do'zaxdan ki u do'zax ustida qattiq dil qattiq qo'l farishtalar turiad büyürgen olloh buyurganda buyurgan ishga ular osiy bo'lishmaydi erkaklarni ishi erkaklarni ishi erkaklarni ishi kiyimingizni yuvib qo'ymasa aytgan ishingizni qilib qo'ymasa malomat qilasizu Allohning hukmini bajarmayotgan bo'lsa tabarruj qilib chiqib ketib erini dayus bo'lishiga sabab bo'layotgan ish qilsa indamay qo'ylaveadi endi qo'yendi hozir o'sha qo'ylarni ham o'qiymiz nima sababdan o'ramaydi nima sababdan ayollar xolamaydi? sabablarni ham o'qiymiz hozir <laughs> qizlarni kelinlarni ayollarni shar'iy hijobni kiymasligi avratlarini yopmasligiga bir qancha sabablarni bahonalarni ko'rsatishadi shulardan bittasi hijobni o'rashlikka o'zi ko'pham qoniqmasligi yani, zararmi endi deydi issiqda deydi desa ikkita savol beriladi bu ayolga siz o'zi hijobdan qanoatlanmas ekansiz islomdan qanoatlanasizmi islomni din deb qabul qilganmisiz deyiladi agar ha desa bir javob yo'q desa boshqa javob yo'q desa bu ayolga hijob haqida gapirilmaydi bu ayolga kalima keltirishlik haqida gapiriladi chunki islomdan qanoatlanmayman hijob menga ke kerak emas yoki hijob orish mumkin emas deydigan bo'lsa olloh saqlasin dindan chiqib qoladi matin toza bo'lsa bo'ldida nima endi desa aytamizki payg'ambar sallallohu alayhi vm ayolarni qalbi albatta pokiza bo'lgan shularga alloh taolo avratinglarni yopinglar deb aytgan agar yo'q men islomdan qanoatlanaman men muslimaman deb turib hijob ormayotgan bo'lsa aytamizki quyidagi oyatni eshitmaganmisiz olloh va uning payg'ambari bir ishni hukm qilgan buyurgan vaqtida biror mo'mina va mo'min uchun ollohning hukmini qo'shib o'z ishlaridan ixtiyor qilishlik joiz emasdir olloh va rasuli bitta narsani de mumkin degandan keyin mo'min odamda ixtiyor de qolmaydi faqat bajarish kerak manbu narsa mumkin emas deb buyurdimi tamom gap qolmasligi yani kerak endi to'g'riyu yani, deyaptimi demak mana shu oyatga ochiq isyon bo'lyapti bu birinchi bahonasi bahonalardan yana bittasi men o'ra deyman xolaymani onam unamayapti erim unamayapti akam unamayapti otam unamayapti Bunda opa singillarga javob shuki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam la li fi al-xoliq. Xoliqqa osi bo'ladigan ishlarda maxluqqa itoat qilinmaydi degan hadisni aytamiz ota onamizga yaxshi muomalada bo'lishligimizni um, shariat buyurgan bizga Va in jahadaka alam bi bihi ilm fala agar ular ya'ni ota ona seni o'zing bilmagan narsalarni menga shirik qilishlikka zo'rlasalar gunoh qilishlikka zo'rlasalar ularga itoat etma ota onaga faqatgina gunoh ishni qil desa itoat qilinmaydi boshqa o'rinda ota ona boshiga qo'yiladi inson yana bir, bir bahonasi men hijob o'rasam shu issiqqa chidamayman nafasim qaytib ketadi havo olomay qolaman issiq bo'lib ketadi desa Alloh taoloni va qolu la tanfiru fil qul naru jahannama ashabdu harro degan oyatni o'qiymiz. payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hijratning 9 yilida tabukka sahobalarni g'azovga chaqirganida nohotar issiq payt bo'ladi rum degan mamlakat bilan jang qilishlik kerak masofa juda uzoq issiq payt shunda muxoliflar payg'ambarimizni hukmiga javob bermaganlar aytishdiki bu issiqda urushga chiqmanglar aytinglar muhammad alayhissalom agar ular anglay olsalar jahannam otashi yana ham issiqroq dunyodagi oftoqni issig'iga chidamasa shunaqa sabr yobo'lsa jahannam o'tiga sabri yetarmikan mana shu opa singillarimizni biz ularda kamoli yaxshi ko'rganligimizdan muslima mo'mini bo'lganligidan jahannamdan qutulsin jannatga kirsin degan yaxshiligini sog'inganligimizdan aytamiz yana ba'zilar hijob o'ramaysizmi deb aytsa men deydi qilsam bir qilaman deydi keyin tashlamayman bir xil odamlarga o'xshab deydi o'raganimdan keyin tashlashlikdan qo'rqaman deydi ya'ni o'zini shunday bir azmi qaror egasi ekanligini bildirib oo paloncilarga o'xshab bir o'rab bir, bir tashamayman men o'rasam shart o'rayman o'shaning uchun hozir o'ramayapman bular bitta bahona bu, yana ba'zilar aytadi ro'mol o'rasang hozir har xil nom bilan nomlashyapti palonchilardan ekan po'kinchilar o'zi odamlarni rozi qilishlikda maqsad qilgan odam hech qachon maqsadiga yetmaydi Irzoi nasi g'oyatun la hech qachon odam rozi bo'lmaydi odam odamni rozi bo'lmaydi endi yani siz o'sha hijobni o'ramaslik bilan rozi qilaman deyotgan bo'lsangiz o'ramasangiz ham yoqmaydi o'rasangiz ham yoqmaydi shuing uchun shuning uchun ham shariatimiz bitta Allohga rozi qil deydi qolyani keyingi o'rindagi narsa Allohga rozi qilsangi odamlar ham alloh taolo o'zini maqtab qo'yadi o'rayman deydi bir xil yana bitta bahonalardan jinday yoshim katta ekan deydi. eshitib qolamiz yoshsan hali deydi o'ynab qol deydi yurib qol deydi eshitamiz kattalardan ehtimol onalardan ehtimol otalardan chiqadi shu narsa deydi. o'lgaydi majbur qilma deydi hali yosh o'ynab o'ynabyopsin ozgia endi aytamizki yoshim sal ulug'ayganda hijob olaman yoki shu kiyimlarni kiyaman deyayotgan opalar bo'lsa o'lim tolamaydi. Mo yosh ekan mo qari ekan demaydi shuning uchun hali 30 ga kirganda namoz o'qiyman 40 ga kirganda namoz o'qiyman degan bahonadan bir ko'rinish bahonalardan yana bittasi yomon ulfatlar ibn masud roziyallohu anhuning gapi esimizdan chiqmasin u kishi aytganki roziyallohu <laughs> anhu alloh taolo yomon ulfatdan ko'ra yomonroq maxluqni yaratmadi alloh taolo yomon ulfatdan ko'ra yomonroq maxluqn yaratmadi iblis albatta yomon lekin azu billahi mina shaytoni roim desa shayton qochadi endi yomon ulfatga yuz marta avzui basmalani ayting yoningizda turaveradi hech qachon inson tug'ilibba qimorozi bo'lib qolmagan bir ulfati bo'lgan qimorga bir marta borgan ikki marta borgan, qimor o'z ketgan hech qachon bir odam ilmli bo'lib ketmaydi birdaniga ulfati bir marta darsga borgan ikki marta borgan ilmli bo'lgan bir odam aroxor ke bo'lib ketgan bo emas tug'iliblar kim boshlagan uni ulfati boshlagan bir odamni bo masjidga ki kimdir yetalab kelgan keyin o'zib ketadi hali yetalab kelgandan ko'ra o'zib ketadi hali odam endi ana shu shar'iy hijobni kiyishlik avratlarini yopishlikni ha endi bo'ladida endi gapiraveladi bular matin toza bo'lsa bo'ldi deyayotgan yomon hamrohlari bor shu opa emas o'ragiz keladi yonidagilar chataq bunaqalardan aloqani uzishlik kerak bo'ladi yana bir ilar aytadi oxirgi bahonasi olloh insof bersa biz ham uramiz deydi deydida ana shu insofsizligini yoki mutabarrih holda turganligini taqdirga ha inson tijorat yurishliki uchun yuguradi, yuguradimi sababini qilib kasal bo'lib qolsa mana shu bemorlikni ketkizishlik uchun tabibma tabib yugurib yuradimi Alloh shifo berib ena tijoratiga baraka beradimi inson Alloh taoloni hidoyatiga qarab bir qadam bosish kerak hadis xudusiylarda keladi banda bir qadam bossa men tomonga qarab men ikki qadam bosaman deydi men tomon qarab yursa men yuguraman deydi birinchi qadamni banda qiladi olloh insof bersa bo'ladi deb o'tirsa o'tiraveradi bu odam hali mushrik bo'lgan kimsalar agar Alloh xohlaganda biz ham ota bobolarimiz ham mushrik na mushrik bo'lgan va na biror narsani harom qilib olgan bo'lardik deydilar bu shu mushriklar gapi Alloh xolasa biz ham o'qiridik, qilardik deydi ayollarni mana shunday tabarruj holda yurishligini bahonalarini aytdik endi nimaga shunday holatga yetib keldik Sabablar. birinchisi jahillik, ilmsizlik tabarruj holda yurgan qizlar kelinlar ayollar shariatidan xabardor bo'lganida ilmdan xabardor bo'lganda mana shu holat yurishmagan bo'lar edi. ikkinchisi erkaklarda g'ayurlik sifatini ozayib ketganligi g'ayurlik degani qizg'anish işte degani ibn kasir rahimahulloh rhim bidoyini kitobida shunday narsani keltiradi mana shu yili ya'ni hmm, hijriy 286 yuz sakson oltinchi yildilyapti bo'lgan ajoyib ishlardan deydi qozini oldiga bir ayol keldi hijobi muroqqaba ayol hijobli ayol keldi keldida erida 500 yuz dirham haqqi borligini va eri bermayotganligini shikoyatini qilib keldi qozi erini chaqirtirdi ikkalasini yuzlashtirdi qarzing bor desa qarzim yo'q bermayman dedi yo'q qarzim dedi ayol kishi hujjat dalilni keltirdi qozi dalilga qanoatlandi endi eri pulni to'lab berishligi kerak endi ana shu qazo majlisida qozini majlisida guvoh bo'lganlar endi bu ayol haqiqatdan shu kishini xotinimi xotini emasmi shuni bilishimiz uchun yuzidagi niqobini ossin ko'raylik deyishdi işte. ya'ni shariy zarurat boyagi adolatli hukm chiqishligi uchun yuzini ko'raylik shuni xotinimikin yoki boshqasimikin deganda haligi g'ayur er yo'qde ochmanglar be ochmanglare bo'ldi men beraman dedi shunda erini bundachalik qizg'anganida bunchalik g'ayurligini ko'rgan ayol guvoh bo'linglar dunyo oxiratda haqqimdan kechdim dedi. birinchi sabab ilmni yo'qligi johillikni ko'pligi ikkinchi sabab erkaklardagi g'ayurlik sifatini ozayib ketganligi yomon ulfatlar deb aytdik yomonlikka yetalab turadigan dugonalar ulfatlar hamda u ma'ruf nahi munkarni ko'tarilib ketganligi bir ayol mutabarish holda ko'chaga chiqsa xunuk ko'rinishda u qo'shnisi ham aytsa bu qo'shnisi ham aytsa xotini ham erkagi ham kattasi ham kichi ham a bunaqa qilb yurma deyaversachi hech bo'lmasa odamlardan hayo qilgandan ham qo'y deydi odamlarni nazardan qolib ketmay deb tiyiladi lekin mana shu narsa katta musibat ishimiz bo'lmay qo'ygan yani. esimizdan chiqmasin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasalamdan hadislari bor bir munkarni qavm ko'rib o'zgartirib qo'yishi imkoniyatida bo'lib turib tek qo'yib qo'yishsa balo yopqasiga keladi ustiga payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganlar o'zimdan keyin ummatimga ayollardan ko'ra kattaroq fitnani qo'yib ketmayapman degan olloh o'zi tavfiq bersin mana aytdik mana shu yuqorida aytiilgan oyatni tavsirida muqotil shunday so'zni keltiradiki johilyat davridagi ayol ana shu mushrikka qurashdagi bo'lgan mushrikka ayol taqinchoqlarini taqib bo'yniga quloqlariga boshiga ro'molni tashlab oladida jag'idan chekmasia mana shu narsa tabarruj deyiladi chunki bo'yni ochiq zebi ziynatlari taqilgan yani. yani endi umuman ro'molga yaqinlashmaydigan odamlarni holatini tavarrujadeb bo'lmaydi. u oriyat, kiyimli yalang'och ayollar